بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. سوال نساء سورة 19 آياتين شرح لبير سنجز تبتلان. نساء سورة 19 آيات الله سبحانه وتعالى يتعدى استعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. الله تعالى يتدكي أي إيمان كيلتر جلر سيزلر جاء ayollarni majburlab meros olish halol emas deydi. Ya'ni jahiliyat shu darajaga borgandiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir risolat nurini olib kelishdan oldin bir inson o'lsa, shuni akalari, ukalari, amakilari hamma mol-mulkini olgani, meros qilib olgani yetmaganidek, shu odamni o'lganini xotinini ham bir tovardek qilib, moldek qilib meros qilib olishardi. Masalan, bir inson o'lsa, hamma aka-ukalari uni mol-mulkini talon-toroj qiladida, xotinini ham meros qilib olib oladi. U xotinga ixtiyor yo'q, majbur. Shu akalarda, ukalarda bittasiga xotin bo'lib ketadi. Majbur meros bo'lib moldek taqsimlanib ketadi. Alloh subhanahu va taolo mu'minlarni mana shu xislatdan qaytardi. Sizlarga halol emas bunaqa qilish. Ayollarni majburlab meros olib olish sizlarga halol emas degan. Yana bir ma'nosi ayollarni majburlab merosini olib olish. Ya'ni jahiliyatdagi uslublardan biri edi bu ham. Hech qachon xotin kishiga meros tegmas edi. Bir odam o'lsa, mana xotiniga hech vaqo yo'q edi. Islomda esa bir odam o'lsa, xotiniga yo merosining 4 dan 1 yoki 8 dan 1 beriladi. O'lgan odam bolalari bor yoki yo'qligiga qarab. Qisqasi ana shu ma'no ikkinchi ko'rinish, ya'ni ayollarni majburlab merosini o'zlashtirib olishlaring haqlaring yo'q degan. La yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. Alloh aytadiki, iymon keltirganlarga sizlar ayollarga bir ta'ziq o'tkizmanglar, ularga bir qiyinchilik tug'dirmanglar, ularga bergan ba'zi mahrlaringni qaytarib olib ketish uchun. Ya'ni gohida er xotin mana katta tantanalar bilan to'ylar qiladi. Katta xarajatlar, mahrlar, palon sum mahr beradi. Keyin oila qurib yashab ko'rgandan so'ng birov-birovga yoqmay qoladi. Masalan, erkak xotin yoqtirmay qoldi. Shunda endi bu erkak ochchasiga xotinga taloq berib yuborsa, kuydi shuncha xarajat, shuncha mahrni xotin oladi, ketadi. Bu erkak kuyadi shuncha pulga. Shunda nima qiladi? Xila qiladi. Haligi ayolni jig'iga tega boshlaydi. O'tirsa ham, tursa ham, so'kaveradi, haqoratlaveradi masalan. Hech haligi ayolni qisqasi kunini bermaydi. Ana shu izol degani. Azil degani, ya'ni o'sha unga ta'ziq o'tkazish degani. Ha, nima istaysan desa, o'sha narsa istamayman, turaveradi. Haligi xotin unda talog'imni ber desa, talog'ini bermaydi. Nimaga? Chunki talog'ini bersa, shuncha xarajatga kuyadi-da u erkak. U nimani istaydi bu erkak? Xotin xulu qilishini kutib turadi. Ya'ni xotinni shu aytishga majbur qiladiki, hop, talog'imni berma, mayli, agar shuncha xarajatdan qo'rqadigan bo'lsang, xulu qilaman, mayli. Ya'ni men senga shuncha xarajatingni qaytarib beraman. Mahringnimi, to'y tantanangni xarajatinimi, uy joyingni xarajatinimi, agar shuni deb qo'rqib menga taloq bermayotgan bo'lsang, ana shularni senga qaytaraman deydi. Ana shu xulu deyiladi. Alloh iymon keltirganlarni shundan qaytaryaptiki, sizlar shu ayollarga bergan ba'zi mahrlaringni qaytarib olib ketish uchun ularga unaqa ta'ziq o'tkazmanglar deyapti. Ya'ni agar maqsad shu bo'lsa, agar maqsadlaring shu uchun ayollarni qiynasanglar, bu uchun ayollarni unaqa qilib ta'ziq o'tkazmanglar, xulu qilsin deb majburlab, ya'ni. Illo ochiq fohisha ishni qilsalar mustasno deydi. Bu nima degani? Ochiq fohisha ishni qilsalar degandan murod, masalan, ayol bir buzuqlik qildi haqiqiy.
Endi erkak kishi achinyapti, shuncha xarajat qilibman, shuncha mahr beribman va buzuqqa deyapti masalan. Shunday osongina talog'ini berib yuborgisi kelmayapti. Endi alamini olmoqchiki, buzuqlik qilganda ana shu qiynaydi, uni urishadi, so'kadi, yaxshi gap gapirmaydi. Nima istaysan desa, ana shu javobingni olmoqchi, sen xuluq qilasan, javobingni olasan deydi. Demak, ana shu suratda joiz deyapti. Ochiq bir fahshani qilgan bo'lsa, unda ham shunchaki shubha gumon emas. Ochiq bir fahisha ishni qilgan bo'lsa. Yoki boshqa tafsirlarda fahishadan murod aynan buzuqlik qilish ham emas. Fahishadan maqsad har qanday ayol kishi tili yomonligi ham masalan fahishalik deyiladi. Ya'ni eriga tili bilan ozor beradi. Shunda er ham uni tili bilan ozor beradi. Yashasang yasha tuzuklikcha, bo'lmasa mana shunaqa qilib birov-birovni so'kaveramiz, to'bitamiz, ajralguncha deydi. Alloh aytadiki, shu qisqasi mana shunaqangi vaziyatlardan boshqa paytda va ashiruhunna bil ma'ruf degan. Yaxshilikcha ularga munosabatda bo'linglar degan. Ya'ni inson ajrash niyati yo'qmi? Taloq berish ham, xulu qilish ham niyati yo'qmi? Va ayoli ham bir fahishani, bir buzuqlikni qilib, unga azor berib yoki boshqa qilayotganligi yo'qmi? Tamom, yaxshilikcha munosabatini qilib qo'yursin degan. Ashiruhunna bil ma'ruf. Ma'ruf bilan ayollarga munosabatda bo'linglar. Ma'ruf nima degani? Mana bunda ham aslida to'xtalsak gap ko'p, lekin biz qisqacha oyatni sharhlab ketyapmiz hozir. Ma'ruf bilan muomala qilish degani urf-odatga qarab muomala qilish degani. Mana shuni yaxshi tushunib olish kerak. Ko'p to'polon mana shundan kelib chiqadi. Ya masalan, bizda o'zbek millatini urfi boshqa. Masalan, arab millatini urfi boshqa yoki turk millatini urfi boshqa. Bizda endi gohida bir o'zbek xotin gohida boshqa millatga turmushga chiqadi. Masalan, arab millatiga turmushga chiqadi. Keyin har kun janjal to'polon. Nima gap desa, ha bizda mana erkaklar pon deb bularda erkaklar unaq qilardi, erkaklar bunaq qilardi, arablarga degan endi arab bunaqa qilmas ekan, menga yaxshi muomala qilmayapti deydi. Ha nima qilyaptiki yaxshi muomala qilmasan deb qarasangiz, u arab aytadiki, men shu o'zimizni bir odamlar xotiniga qilayotgan muomalani qilyapman deydi. Ha bizdekidek masalan yoki aksi, ya'ni juda masalan arablarda yoki turklarda gohida xotinga juda boshiga ko'tarib hurmat izzat qiladi. Endi biz o'zbekchilikka qarasa u darajada emas xotinga muomala. Ha shundan keyin endi hech qachon o'zbek xotin kelib turkka qara, turk qanaqa qilib xotiniga muomala qilyapti deya ko'rmasin. Ha modomiki uni urib, so'kib, savalab bir zulm qilish darajasiga olib borgani yo'qmi er ya'ni. Ayol kishini haqqi yo'q eridan. Mana hindlarga qara, xotiniga qanday ochiq mashuq bo'ladi. Mana turklarga qara, xotinini qanday boshiga qo'yadi. Ana arablarga qara, qanaqa qiladi. Arablarda masalan xotinlar mashina minib yuradi, er yonida o'tiradi. Mana shunaqa qilgan qara, qanaqa bo'lar ekan arablar deyishga haqqi yo'q. Chunki ma'ruf bilan muomala qilish kerak erkak kishi xotinga. Ma'ruf degani shu urf-odatga qarab o'zbekchilikda qanaqa muomala qiladi erkak xotiniga. Harom darajasiga bormasa o'shanaqa qiladi. Arablar qanaqa qiladi? Ular ham o'zining mintaqasiga ko'ra qiladi. Boshqa millat qanaqa qiladi? Boshqa millat shunaqa. Ana shu ma'ruf bilan muomala qilish deyiladi. Ashiruhuna bil ma'ruf. Hattoki xotinni yomon ko'rsa ham. Alloh aytadiki, "Fa in karihtumuhun fa asa an takrahu shay'an va yaj'alallohu fihi khayran katira." Agarchi u xotinlaringni yoqtirmasanglar ham, demak bu bor gap mana. Hech kim majburlay olmaydi bir erkakni yaxshi ko'rasan ana shu xotiningni deb. Odam qalbiga muvakkal emas. Yo'q, men xo'p shu yaxshi ko'ra olmayman shu xotinim desa erkak kishi, hech kim nimaga yaxshi ko'ra olmaysan shuni deyishga haqqi yo'q. Yoki ba'zilarda hozir shunaqangi tuhmati bo'ladiki, ha, demak xotiningga ko'ngli yo'qmi, seni qaydadir bir o'ynashing bor seni deydi. Yo'q, unaqa narsaga ham erkak kishi hech qachon majbur emas. Alloh subhanahu taolo aytayaptiki, xo'p, yoqtirmasanglar, ya'ni shu to'g'ri kelmayapti qandaydir ko'nglingga o'tirmayapti erkak kishini ya'ni. Lekin yashamoqchimisan? Baribir yaxshi muomala qilish kerak. Fa in karihtumuhunna deyapti. Yomon ko'rsanglar ham endi yomon ko'rar ekanman deb yashaganda yomon muomala qilma deyapti. Yaxshi muomala qilib qo'yaverasan. Yomon ko'rsang ham ichingda u yomon ko'rganing. Tashqaringa chiqarmaysan yomon ko'rganingni. Fa in karihtumuhunna. Agar shu xotinlarni yoqtirmasanglar ham qancha-qancha narsalarni yoqtirmaysizlarki, gohida Alloh o'shanda ko'p yaxshiliklar beradi degan. Ya'ni yoqtirganingga qarab o'lchama degan. Hozir ba'zilar shundaydi. Yoqtirsang yasha, yoqtirmasang yashama deydi. Bu noto'g'ri qoida. Kim aytdi yoqtirmasa yashamaslik kerak deb? Yoqtirmasa ham inson yashayveradi, faqat tashqarisiga chiqarmasdan unga shunchaki muomalasini qilib qo'yadi.
Alloh o'shanda ko'p yaxshilik qilishi mumkin. Bu ikki tomonda ham bor. Gohida erkaklar kelib shunaqa deydi. Yo, men xotinim javobini beraman deydi. Nega desa, yaxshi ko'rmayman deydi. Ha, yaxshi ko'rmasa bo'l, javobini beraveraman. Yoki xotinlar keladi, ajrashaman deydi. Ha, nimaga desa, erim meni yaxshi ko'rmaydi deydi. Yaxshi ko'rmasa ajrashib ketaveradi odam. Shuning uchun Alloh aytayaptiki, xo'p, yoqtirmasanglar ham qancha-qancha narsalarni yoqtirmasliklaring mumkinki, Alloh o'shanda ko'p yaxshiliklar beradi degan. Ya'ni inson o'zini qarzi bilan o'lchamas kerak. Ya'ni faqat shaxsan o'zini o'ylash bu inson. Yaxshi ko'rsam yashayman, yaxshi ko'rmasam yashamayman deyish. Qancha-qancha yaxshilar chiqishi mumkin. Qancha-qancha ushlar zurriyotdan yaxshi odamlar chiqishi mumkin. Shu yaxshi ko'rmasligi natijasida qancha narsani ta'lim olishi mumkin. Masalan, sabrni, odamlar yomon ko'rgan odamiga ham chiroyli muomalasini qilib qo'yaverishlikni, qancha-qancha narsalardan inson shundan ta'lim oladi, ya'ni. Alloh shunga bir tanbeh beryaptiki, agar yoqtirmasanglar ham sabr qilsanglar, qancha-qancha narsalarni yoqtirmaysizlarki, Alloh unda ko'p yaxshiliklar berishligi mumkin degan. Oyat qisqacha ma'nolari shulardan iborat, vallohu a'lam.